er ve ayol ikki yaqinlik muloyim ovozga inson qalbidagi tarla olasiz haqiqiy va mukammal ohang chiqarolmaydi. Qadrli ko'rman do'stlar, Gulnar tipning ayollikqa qaytish, qalb tevishi, o'zlikni tonish va kelajak qatorli kitoblarda yuqorqi masalalar nihoyat atrofli amaliy sharhlangan. Bugungi suhbatimizni biz mush 3 kitob haqida suhbat etib boramiz. Suhbatimizga Urumchi Kashf gazetining muxbiri Gulnar Tiyip xonimni, Xinjiang Ma'rif institutining dotsenti Zevide Karam xonimni, Xinjiang Fan texnik nashriyotining muharriri Bahargul Turdaxun xonimni taklif qildik. Sizni o'ylanishga, izlanishga yetaklagan omil nima bo'ldi? Her qanday bir adam baxtli, xotirjam, xushal-xuram yashashni orzu qildi. Yalloh xosligidan qanday foydalanib baxtga erishish to'g'risidagi bir to'g'ri yo'lni topilishda haqiqatan ijtimoiy qiymatga yuqori deb qaraydi. Maslahatchi, yetakchi bo'lib qolar degan umidda Gulnar Tiyipning bu bir yurish kitobini nashr qildik. Gulnar Xinjiang Fan texnik nashriyot tarafidan ayollikqa qaytish degan kitobingiz bilan tangla. Qalb tevishi, o'zlikni tunish va kelajak qatorli kitoblaringizni orqadan nashr qilinibdi. Avval bu kitoblaringiz uchun sizni tabriklayman. Mushu 3 kitobingizda tilga olingan ijtimoiy masalalar ustida sizni o'ylanishga, izlanishga yetaklagan omil nima bo'ldi? Men Urumchi Kashf gazetiga taqdim qilinib, izchil muxbirlik kasbi bilan shug'ullanib keldim. Muxbirlik kasbininki alaylik sabablikmi men ijtimoiy masalalar haqida bekrak inchiki mulohaza yurgizma ham inchiki kuzatma. Jamiyatimizga qaraydigan bo'lsak, biz amaliyotda ko'ngil bo'lishga tegishli, izlanishga tegishli masalalarning bek ko'pligini his qilma. Masalan, shu muxbirlik qilish jarayonida o'zim bir qadar bekrak ko'ngil bo'lgan, bekrak chunqur izlangan sahalarim bo'ldi. Masalan, ayollarningki ishqi o'lkalarga berib noto'g'ri kasb bilan shug'ullanishi degandek shu temalarni chunqur tekshirish etdim. Bu jarayonda shu ayollar bilan bevosita paranglashib suhbatlashgan, chunqur suhbatlashgan shunday bir xotirlarim bor. Undan keyin shu jarayonda muxbirlik qilish jarayonida yana jamiyatda chet elga chiqib o'qish qiziqligi yuqori bo'lib ketdi bir mazgillik jarayonda. Shundoq. Buni qarab turib, ko'p qism odamlar qanday qildi desa, nihoyat qiziqlik bilan nurg'un pulni sarf qilib chiqdi. Lekin chiqqan bilan u yerga chiqqandan keyin kunamay qaytib kirgan ahvollar ko'p bo'ldi-da. Endi bu ularning qaytib ketishida shu yerdagi ahvolni, shu yerdagi turmushni, uyg'unish sharoitini qanday bo'lganini, o'ziniki qanday bir xil ro'yi tayyorlik bilan, iqtisodiy tayyorlik bilan chiqish kerakligini to'liq bilmaganligi sababini shuna bo'lib qolgan ishlar bor. Shundan keyin shu ahvollar qarta men shu yerda o'qiyotgan yoki shu yerda o'qib, shu yerda xizmat qilayotgan kishilarni chunqur suhbat ibodim shuna kishilar bilan. Bu şekilde, email şekilde to'rda shunda paranglashdik. Men savollarni taqasam, ular nihoyatda yaxshi astoydillik bilan javob qaytarib qildi. Shu sababdan u vaqtdagi izlanishim nihoyatda yaxshi bo'ldi, atrofli yaxshi bo'ldi. Undan keyin ishkiri o'lkalarga ketayotgan sargardon bolalar sizlar qildimmi? Shu muxbirlik qilish jarayonimda nihoyat yaxshi asarlarni yozdim desam bo'ldi. Ishkiri o'lkalarda sargardon bo'layotgan bolalar jamiyatning yurak og'rig'i degan bir temada asarni yozgandim. U asarni yozishdimi shu yerda shu xil ishlarga majburlangan, sargardon bo'lib chiqib, noto'g'ri ishlar bilan shug'ullanishga majburlangan shundoq bolalardan bir 3-4 ni o'zim bevosita ziyorat qildim. Ziyorat qilib bu yerdagi ahvol haqida atrofli tushunchaga ega bo'lgandan keyin jamiyatga shu masalani bir yo'ritib bera oladigan darajada bir asardan birini yozib e'lon qildim Kashf gazetida. Kitobingizdagi maqolalarni o'qisam, ko'pincha sizning qo'yadigan kuzatish nuqtalaringiz asosan shu oila nikoh munosabati, ayollarning qanday bo'lish, oila qanday tutish, farzand tarbiyasi, farzandning yetilishi, mas'uliyat mushtaqrat markaziy ishlatgan endi. Sizmi balkim asosiy o'zingizning kuzatish nuqtasini yoki bo'lmasa, shu ilmiy amkingizningki yo'nalishini voqea nuqtalarga markazlashtirgan bo'lishingiz mumkin. Shu muxbirlik kasbininki alaylik sababdan bo'lsa kerak, men atrofdagi kishilarningki turmushiga, atrofimdagi kishilarga, ishyotislarga bekrak inchiki diqqat qilaman. Bu diqqat qilish jarayonida men nimani his qildim degan vaqtida
Her qandaq bir adam baxtli, xotirjam, xushal-xuram yashashni orzu qildi. Ko'p qism odamlar ashuna yashab ketyapti, xushal-xuram, nayta baxt ichida yashayapti. Lekin bir qism kishilar yana shu amaliyotda yaxshi yashay oladigan turmushni yaxshi yashay olmaydi. Undan keyin er-ayollik turmushga diqqat qilmay. Diqqat qilgan vaqtimda bu er-ayollar asli muhabbatlashib birga kirgandan keyin bular bir-birini yaxshi ko'rdi. Yaxshi ko'rmasa nikohni birga kirmaydi. Unda bo'lsa bular shundaq holatda turib nimishqa oqiga borgan vaqtida borgan siri bir-birini yaxshi ko'rmaydigandek ishlar bilan bir-biriga azor berdi. Da bu narsa haqida mening kallamda bir o'ylanish bo'ldi-da, o'ylanish bo'lib, endi shu muxbirlik qilish jarayonidagi bir 13 yillik shundaq bir xil kuzatish, ishga tindurma bo'lgan bo'lishi mumkin deb o'ylayman. Shuning bilan fan texnika nashriyati o'tgan yilda mendan o'zingizningki asarlarni bir to'plab qilib baqsangiz, shunda o'yingiz bormi deb so'ragandan keyin o'zimniki panaslarni bir yo'nalishga kirgizib, sistemlashtirib, shu 3 kitobni tayyorlab berdim. Sevgili malum, hazır şu aile nikah işleri münasebet kitaplarına ait köp neşir kılınmadı dendi. Hanım kızlarımız şu meslekine ait yakından maslaşıp bu meslekine ait inçikliğe dikkat kılamadı. Şu 3 kitapның ki hanım kızlarına verildiğin emeli terbiye ehemmiyetini nime de qardınız? Endi hazır hakikaten cemiyetimizde bizden oxşamagan medeniyetning ta'sirini aytdi cho'ng. Xuddi sirtning madaniyati, nayti gul o'zimizning madaniyati bir xil aqida qilish, sakraliqdek deb his qildigan. Mushundaq bir ahvol turgan ahvol ostida haqiqatan ayollarning zodi qandaq ayol bo'lishligini bilmay etib jamiyatimiz mavjud bo'layotgan to'qinishlar, ziddiyatlar nayti ko'p edi. Shu vaqtda bu 3 kitob naq bizning ehtiyojimizdan chiqib ayollarga qandaq ayol bo'lish, o'zimizga xos bo'lgan ayol bo'lgan chaqda natijasi qandaq bo'ladi, buning ahamiyati qandaq degan masalalarni nayti atrofli tunishtirib beribdi. Endi mayli qandaq bo'layli, bizning butun erlarimizning yoshiriniga singan ayol o'zining onasi. Bizning onalarimiz bizning o'zimizning Uyg'ur madaniyatidan o'zimizning alaydiligini, qandaq ayol bo'lish, qandaq ona bo'lish, oilada qandaq erni kutish, anandagi jamiyatga qandaq moslashish degan narsalarni o'ziga mujassamlab, o'sha erlarimizning yoshiriniga onaning bir xil nayti mukammal simosi mujassamlangan. Biz buningga moslashib o'tirib ayol bo'la olsak, er-ayollik munosabat jamiyatning taraqqiyotida yaxshi rol o'ynay olamiz. Agar moslashamay biz chatning madaniyatini qabul qilib boshqa ayol bo'lmayman desak, faqat menimcha erlardagi qisqa muddatli qiziqishni qo'zg'ay olamiz-yu, lekin haqiqiy ayol bo'la olmaymiz. Shuningdek, shu nuqtani yoshlarning ongni taklif qilish orqali bizning o'zimizning madaniyatidan chiqib turib, bu kitob ilq tarjima qilinib, boshqalardan ko'chirmakashlik qilib qilingan emas. Faqat bizning psixologiyadagi nihoyatda cho'nqur, keng doiradagi nazariyani Mush özümüzden medeniyetdeki ameliyat bilan birleştirip oturup nayet yaxşı yuğurup yazgan. Şonasında menimce ayollarımız çoxum bunu bir görüp özünün zade ayollik xususiyetinden, ayollik xaslığıdan qandaq faydalanıp baxtga erişish to'g'risidagi bir to'g'ri yo'lni tepilishda haqiqatan ijtimoiy qiymati yuqori deb qarayman. Bargul Gulnar teyipninki ayollikqa qaytish, qalb tevishi, o'zligini tonish va kelajak nomli kitoblarni nashr qilishinglarda bir ijtimoiy ta'sirsizlik bormi qandaq? Nashriyatimiz universal kitap nashr qilishga boshlagandan keyin izchil mundaq bir nuqtaga alohida ahamiyat berdi. Biri bozorlik kitoblar haqida izlanishga boshladik. Yana biri o'qirmanlar ehtiyojli, jamiyatga zarur bo'lgan kitoblar haqida o'ylandik. Bizcha navbatda tarix, madaniyat, fan texnikaga doir kitoblardan boshqa yana jamiyat zarur ehtiyojli bo'lgan kitoblardan falsafa, iqtisod va shu psixikaga doir kitoblar bir qadar kamchil. Jamiyatning ijtimoiy iqtisodiy taraqqiyotining tezlashishi, kishilar engining yuksalishi, turmush va xizmat ritmining tezlashishi bilan kishilarning psixikasida o'xshash bo'lmagan darajada psixik masalalar ko'rilishga boshladi. Buning ichida oila, nikoh qatorliq ijtimoiy axloqqa doir masalalar bir qadar ko'p zo'r salmoqni egallagan bo'lib, bu butkul jamiyatning, butun bir millatning ijtimoiyatiga ta'sir ko'rsatgan muhim bir masala bo'lib qoldi. Biz mushu bir nuqtada o'qirmanlarga psixik jihatdan maslahatchi, yetakchi bo'lib qolar degan umidda Gulnar Teyipning bu bir yurish kitobini nashr qildik. Dunyo qarashlaringiz, qimmat qarashlaringiz singib ketganda qilamadimi? O'zini yaxshi ko'rgandan boshqa odamlarni yaxshi ko'ra oladigan, o'zini qadrlagandan boshqa odamlarni qadrlay oladigan. Baxt yo'li qanday qadam qo'yish to'g'risida nihoyat yaxshi sistemli yo'l ko'rsatdi. Gulnar fan texnik nashriyat tomonidan nashr qilingan 3 kitobingizning
Birincisida ayollikqa qaytish degan gap uchraydi ekan. Ham siz bu gapni kitobingizning birinchi kitobining keyin mavzusini qilsiz. Ayollikqa qaytish degan bu ibora men qiziqib qoldim. Qarasam bu shu gapga o'zingizning oila nikoh qarishingiz, o'zingizning ayollik mas'uliyatingiz, qalb sadoyingiz, dunyo qarashlaringiz, qimmat qarashlaringiz singib ketganda qilaman. Turmush qaraydigan bo'lsak, bir odam qarshi tarafga qanday uchun taqalsa shunday inkosga erishadi. Masalan, bir ayol kishi yo'ldishiga menga yaqin kelma yoki menga ko'ngil bo'lma, meni avar qilma degandek uchun taqalsa, qarshi taraf uningga tabiiy asosda kar bo'lmaydigan yoki ko'ngil bo'lmaydigan ashuna bir xil taraf qarab yuzinib qoldi turmushi. Ammo nima bunday gapni qilsiz degan vaqtingizda ayollik qaytish degan kitobniki kirish so'zdan berdim. Nima sizning og'il baray degan vaqtida bir qiz yangi to'yga yo'ldishiga voy nima to'li gap qilsa men o'zim borma o'zim yo'limni topa olayman degandek javobni berdi. Endi mushkil holatda bularning turmushi qanday taraqqiy qildi degan vaqtida u ko'ynayotgan yo'ldishi asosida qizga ko'nmaydigan voy bu o'zi ketaverdi-ku, o'zi qo'rqmaydi, kechqasi yo'lni topa oladi-ku degandek ashta bir xil ideyada turmushi keyingi turmush yo'nalishi ashuna bo'lib qolishi mumkin-da. Masalan, shu vaqtida qizning beradigan inkosi, kelgan men qorong'i o'chib ketgan turdi, men qo'g'idganda qilma degandek ashuna bir xil yo'ldishni mehribomatni talab qildigan shaklda inkos qaytargan bo'lsa qanday bo'ldi desa, yo'ldishi asosida uningga u qiz talab qilgandan ortiqroq mehribomatni berish mumkin. Endi bu turmushda bu ishlar nayeti kichik ishlardek bilindi. Lekin kichik ishlar bo'lgan bilan turmushning o'zi dal er-xotinlik munosabatning o'zida mushunday kichik ishlarga qanday inkos qaytarish bilan shug'ullanib ketgan bo'ldi-da. Shuningga men ayollik qaytish degan kitobimda ayol kishi qanday qilgan vaqtida erlardan texnik ko'p mehribomatga erisha oladi, turmushda o'zi ayol bo'lish sifati bilan texnik yaxshi xushal yashay oladi degan belgilaydigan o'tirib qo'ydim. Endi bu ayol kishi yaxshi yashash uchun, baxtli yashash uchun qanday bo'lish kerak degan vaqtida men kitobda o'tirib qo'ygan edim. O'zingni yaxshi ko'r dedim. O'zingni so'y, o'zingni qadrla dedim-da. Amaliyotda qanday bo'ldi ketsa, o'zini yaxshi ko'rgandan boshqa odamlarni yaxshi ko'ra oladi ekan. O'zini qadrlagandan boshqa odamlarni qadrlay oladi ekan. Menimcha ayollik qaytishda amaliy misollar bilan mushu avval o'zini qanday tunish kerak, qanday psixikalik tayyorlik qilish kerak, andan keyin harakatlanish hatto. Bularning hammani tomtaqlar, mundaq ayol bo'lish, mundaq qilish deyilmagan. Konkretni misoldan kirib o'tirib, andan keyin bizga qanday qilish to'g'risida shu nazariya darajaga ko'tarib bir yo'l ko'rsatib berganda, masalan, yoshurun ang, odamlardagi ba'zi tasavvurning roli degandek narsalar nazariya jihatdan so'zlaymiz, hatto ba'zi bolalar misollab bering desam, shu misolni texi to'liq ifodalab beramaymiz. Lekin günlar mushuni butun turmushning boshdan oxirigacha singdirib, hatto bu mazmunlarning ichiga faqat ayolliklar emas, mushu farzand tarbiyasidan tortib ota-onalar qanday ulgu bo'lish, bir xil shaklsiz tarbiya degan o'xshash mazmunlarning hammasini nayt sistemalik ifodalab beribdi. Unda misharik ayollikqa qaytish deganda siz qanday tushundingiz, Zabida xonim? Men dastlab kitob kirgan vaqtimda bu bir xil ayollarning mayli jismoniy bo'lsin, mayli psixikalik jihatdan bo'lsin, xarakter go'zallik jihatdan bo'lsin. Hamma jihatdan, masalan, Yevropa enga o'xshash, mush erlar bilan mutlaq barobar bilman degan qarash o'xshaydi. Deb bizga xato tushunib qolib kiribdi-menda. Undaq emas, undaq emas ekan. Haqiqatan bizning o'zimizning mushu fiziologiyalik, psixikalik aloyligi asosan o'zimizdagi afzallikdan qanday foydalanib va o'zimiz baxtli nayt yaxshi sistemlik yo'l ko'rsatdi. Demisam siz degan mushu yo'l endi kitobda har ko'ngil berayotgan tipik amaliy misollar orqali siz degan yuqori masalani yoritibdi. Ayollar o'zidagi nazokat, o'zidagi xarakter go'zalligi, o'zidagi psixik tindurma orqali o'ziningki mushu mushtarak aloyliklar orqali jamiyatda oilada tasab turish, ayoldek bo'lish, erdek bo'lish degandek bir masalani ifodalaganda qiladi. To'g'ri, buning ichidagi matematiklik barobarlikni yaxshi ifodalangan. U hargiz mutlaq mayada 2 bo'lsa, mayada 2 bo'lish kerak emas. Mayadagi 2 nima, 2 mazmunni ifodalab berdi. Mayadagi 2 zodi nima? Mushu ikkisining ichidagi o'ziga xoslikni, bu yilqi xoslik aloylik orqali barobar bo'lish. Nurg'un odamlar jamiyatda haqiqatan hozir bizning ayollarimiz ichida qutublik bor. Men ishlayapman, xizmat
qilsang o'xshash. Men sirtda bundaq ishlarni qilyapman. Shu sen qilishing kerak deb erga bir erlik g'urur, hurmatini yo'qotadigan ayollarimiz bor. Oilada o'zining mas'uliyatidan chiqmay. Endi yana bir qism bo'lsa, sen ishlasangmi, qandaqlik qilsang, sen baribir ayol, uyda ayoldek o'tirsa deb, ayollarning muvaffaqiyat qozonish jamiyatga rolini besitadigan mustaq bir tarafdan. Endi mushuni naq o'tirdan chiqib, mushu hozirgi bizning ayollarning jamiyatga yuzinayotgan, qimmat yaratayotgan, mushuni akolosida zodi ayollar qaysi nuqtadan barobar bo'lishi kerak. Erlarning qandaq qilib ayollarga nisbatan hurmatini, mushu ayollar barobarligini e'tirof qilishini qo'lga keltirish kerak degan nuqtani nihoyatda atrofli sistemaga ifoda etdi. Ammo bu tushunishlik oddiy amaliy misollar orqali aks ettirib bergan ekan. Gulnar bayim dedingiz, ayollar qayta islomlik kitobingizga kirishmasida bir qizningki, bir o'zininki yo'lchilar bo'lgan bir suhbatini opsiz, sizningki mush suhbatni kitobning beshiga o'rnashtirishingizda cho'qim ma'lum sabab bor deyman. Albatta, shundoq bir oilada amaliyotda er bilan ayolningki oldigan roli o'xshamaydi. Bir er bo'g'uchi ayolga nisbatan bu qo'g'dug'uchi, qanot ostiga og'uchi, asrug'uchi bo'ldi. Bir ayol bu oilada qanday rol oldi desa, qanot ostiga ilinig'uchi, asralg'uchi rolni oldida. Lekin bu reallikka qarasak, bo'lishga tegishlik mush normal qilib buzilib ketgan oilalarni aytib ko'p. Endi buningki oqibati qanday bo'ldi desa, nikah turmushida ushaq-tushak ziddiyat, ko'ngil og'rig'i, norozilik ko'p bo'lib ketirgan. Endi nikah turmushida ayollar o'tirsida norozilik ko'p bo'lib ketgandan keyin, undan keyin bir-biriga qo'pol muomala qiladigan, tapdan qilishadigan, bir-biriniki qanday hissiyat bo'layotganini, orzusi, istaklari bilan chattiq bo'lmaydigan, bir-biriniki g'ururiga tegadigan, qo'pol muomala qiladigan, ishlar yuz beradigan ishlar bo'lib qoldi-da. Amaliyotda nikah turmushida ziddiyatning ko'rilgani, hatto uchinchi shaxsga berib taqildigan, ashunda bir ishlarning bo'lganimi, bu oilada er-xotin o'rtasida mehr-muhabbat qolmaganligidan derak bermaydi. Faqat bu ikkisi hatto shu ajrish darajasiga berib qolgan vaqtida bir yerga kelib o'tirib, "Sen asli nima demoqchisan? Sening asli o'ylig'ing nimada? Bizning oramizdagi ziddiyatnimi, u ziddiyat nimasidan kelib chiqqan" degan masala ustida ikki taraf barobar holatda turib, bir-biriningki yurak sadosiga, qalb sadosiga quloq solsa, bu ko'p qism ziddiyat amaliyoti hal bo'lib ketadi. Sevgili amalim, shu kitobning mazmuniga yondashtirgan asosda hozirgi bir qism oilalarimizdagi oilaning yotilish masalasi, uningdan boshqa nurg'un ijtimoiy masalalarga qarata tushunchalaringizni endi shu psixologiya nuqtasidan turib bir saylab boqgan bo'lsangiz. Buning ichida bakrak yangiroq o'tirib qo'yilgan mazmunni tuvandagi bir qancha nuqta deb qarayman. Birisi biz boy degan haqiqatan shu ayollarning barobarlik nuqtasidagi qanday barobar bo'lish nuqtasi haqiqatan bir yorqin nuqta. Endi ikkinchisi bizga qanday qizlar kerak degan bir mazmunni o'tirib qo'yilgan. Buningda biz davomli bizga qanday qizlar kerak deb, bunday qizlar kerak, bizga bunday bo'lish kerak, ayollar qizlar bunday bo'lish kerak deymiz. Lekin mushuni qanday barpo qilish, qanday paydo qilish nuqtasida o'ylanmaymiz. Endi bu yoshurun ang nuqtasidan, shu bizning davatgan shaklsiz tarbiya nuqtasidan bizga qanday qizlar kerak bo'lsa, oilada ota-ona shunday qizlarni tarbiyalash uchun oilada biz davatgan mustaq bir namuna yaratildimi, yaratolmadi. Endi shunday qizlarni tarbiyalash uchun dodining roli zodi qanday bo'ldi, qanday bo'lmadi degan narsalarni nihoyatda yaxshi sharhlab bergan. Andan keyin 3-nuqtada bizning hozir nurg'un qaror qilishimiz, nurg'un masalalarni qilyapmiz. Men shunday ishlar bo'layotdi oilada. Masalan, ba'zi nikohni ajrashish, oilada uchinchi shaxs yoki bo'lmasa ba'zi farzand tarbiyasidagi ba'zi qilmayman degan ishlarni qilib boramiz. Endi mushu masalalarning sababining nima uchunligini nihoyat aniq yo'ritib bergan. Mushu kitobning boshdan oxiri 3 qism kitobning hammasiga singan, mushu odamlarningki o'ziniki kichik balalik o'smirligida beshidan o'tkazgan, mushu nurg'un tasavvurdagi obrazlik, bir yosh bosqichlariga asosan bo'lgan voqealarning odamlarning yoshurnonga ko'rsatgan ta'siri oxir kelgan chaqda biz masalan qanday tarbiyani yaxshi beraylik, keyingi o'sha ongdagi o'zgartishni qanday qilaylik. Lekin agar odamlarning yoshiringan shunday bir mazmun uning qilmishiga, harakatiga, qaror qilishiga nihoyat cho'ng ta'sir ko'rsatadiganini sistemalik sharhlab berdi. Shuningdek endi shu yorqin nuqtalar orqali shu kitobda biz davatgan shu nikoh, oila, turmush masalasi, farzand tarbiyalash masalasi, er-ayollik munosabat masalasi, eng muhim bo'layotgan kasbiy psixikalik jihatdan odatdagi psixik masalalardan tortib ruhiy kasalgacha. Mushularning amaliy misol orqali qanday bo'ladi, buni qanday farq etish, hatto
inchikimiz tasavvur orqali davolashning usul bosqichlaridan tortib sharhlab Menimcha, ayollikqa qaytgan ayol asli mohiyatlik ayol, haqiqiy baxtli ayoldir. Sevimli kitaplarni riyab chiqiribsiz, mushun qiziq kelayapti. Psixologiya ilmi qalbni tadqiq qilgan fan. qanday psixikamiz sog'lom bo'ladi, bu orqali jamiyatda o'zingizga xos o'rinni qanday egallay olasiz. Mushu jihatlardami nihoyat zo'r ijtimoiy qiymati bor. Bargul, nasriyatinglar yillardan keyin bu 3 kitobni nashr qilib taqatgandan keyin jamiyatdagi uning inkosi nihoyat yaxshi bo'lib o'tibdi. Ham bu kitobning shu omobopligi, qandaqli odam, qandaq saviydagi odamni o'qisa, uni tushunib, ma'lum manfaat ola oladigan taraflari bu kitobning bir alohida ekan. Unda bo'lganda albatta kerak mush kitoblarni tayyorlash davomida sizga cho'qim ta'sir qilgan nuqtalar bor. Undaqda mush 3 kitobni tayyorlash davomida sizga ko'proq ta'sir qilgan mazmunlar qaysi? Menimcha bu kitobning ayollikqa qaytish degan nomining o'zila bir muhim nuqta. Bu ikki so'zga nurg'un ma'no va kashmish sig'ib ketgan. Bu kitobning mazmuni haqida ko'p to'xtalmasam bo'ladi deb o'ylayman. Chunki avtor kitobning kirish so'zi qismida mush kitobning markaziy nuqtasini allaqachon yo'ritib bergan. Ya'ni Gulnar kitobida mundaq degan bir qanchalar bor. 20-asrning 50-yillaridan keyin ayollar barobarlik ideyasi Uyg'ur jamiyatiga asta-asta singib kirishga boshladi. 80-yillarga kelganda ayollar barobarlikka qarshi xalqimizning engidan cho'nqur o'rin oldi. Hozir ayollar o'zi xolisla erlar bilan barobar o'g'inish, emgak qilish, raqobatlashish fursatiga erisha oladi. Shunday bo'lgan ekan, ayollarning yana o'zini qattiq tutib olib, erlar bilan o'xshash bo'lamiz, hamma ishda erlar bilan barobar bo'lamiz. Jismoniy va ruhiy jihatda erlardan ojiz bo'lmaymiz deyishning hojati yo'q. Aksicha, erlar bilan o'xshash o'g'inish, xizmat qilish, turmush kechirish davomida o'zining ayollik xususiyatlarini qanday namoyon qilish, erlarda bo'lmagan ortiqchiliklardan qanday foydalanish ustida bosh qotirish kerak. Reallik ayollarni ijtimoiylik ichiga so'rab akirdi-yu, ularga mushu reallik ichida qanday qilganda baxtli yashag'ili bo'lganligini o'rgatmadi. Ular bak ko'p masalalarga yo'liqdi. Bugungi davrda ayollar qanday yashasa, o'zining ayolligidan faxrlanib, turmushini shod-xuramlik, baxt ichida o'tkaza oladi. Ayollar bu savollarga javob topmoqchi bo'ldi. Chunki ayollar haqiqatan erlardan farqlandi. O'z tabiatidagi ayollik xususiyatlarini namoyon qilish orqali xushallikqa erishish dal bugungi ayollar barobarlik ichida yashayotgan ayollarda kam bo'layotgan narsa. Men bu kitobda dal shu xil ideyani, ya'ni ayollar o'zining ayolligidan to'liq bahramon bo'lib, ayol bo'lish sifati bilan o'zida tabiiy hozirlangan ortiqchiliklardan to'liq foydalanib, texnik baxtli yashash yo'lini tanlasa bo'ladi demoqchi. Sizga bir ta'sir qildi-da bu qildi. Ha, mushqirlar menga ta'sir qildi. Demak, ayollikqa qaytish ayollarning haqiqiy ayolga, ayollarning o'zligiga qaytishi bo'lib, meningcha ayollikqa qaytgan ayol asli mohiyatlik ayol, haqiqiy baxtli ayoldir. Meningcha ayol kishidagi alohidaligi uningga bir aql idrok. Uningdagi oilaga, farzandga, erga bo'lgan mas'uliyat. Uningdan keyin mushlarga ta'sir ko'rsatadigan xarakter go'zalligining iborat bir narsa, meningcha ayollarning haqiqiy go'zalligi yoki o'zini namoyon qilib, o'zining maftunkorligini oshiradigan, latofni oshiradigan bir tarafni keyin deyman. Unda qolganda Gulnar siz mushu qanday qilib muxbirlik kasbi bilan psixologiya ilmini birlashtirishni o'ylab qoldingiz. To'satdan bu kasbingizga yondashtirib, bu psixologiya ilmi berilib, mana shunday sevimli kitoblarni riyab chiqiribsiz. Mushun qiziq kelayapti. Amaliyotda muxbirlik kasbi bilan bu psixologik bu ilmiy nihoyatda yaqin kelganligini his qilib qoldim. Nima desangiz, muxbirlik kasbimi muxbirdan masalalarni, atrofidagi ishonchlarni, shaxsni nihoyatda inchikishni, chunqur mulohaza yurgizishni talab qildi. Bu psixologiya ilmi odamning qalbi qarashini talab qildida. Masalan, psixologiya ilmi qalbni tadqiq qilgan fan. Shuningga bu ikkisi amaliyotda nihoyat yaqin kelgan fanligini his qildim. Shuning bilan psixologiya ilmi bilan tanishgandan keyin buni nihoyat tezla o'zimning kasbim bo'ldi. Zivida ma'lum, ayollikqa qaytish, qalb tevishi, o'zlikni tonish va kelajak qatorliq mushu kitoblarda o'tirib qo'yilgan ko'z qarash va mulohazalar kishilarga qanday ijtimoiy ta'sirlarni ko'rsatish mumkin. Menimcha bu kitobni avval bir o'qish usul to'g'risida ozroq tavsiya etaman.
birinchidan bu hikoya kitob emas. Bunun ichidagi misollarga qarab, boshqalarga bu hikoya kitob o'xshaydi deb o'qib qo'yiblar, hech qanday ta'sir bo'lmasa, buning ahamiyati bo'lmaydi. Bizning shu psixologiya to'g'risida, muvaffaqiyatshunoslik to'g'risidagi ba'zi kitoblarni nurg'un o'qirmanlar deydi bizga. O'qidim falan kitobni deb. Lekin shu kitob to'g'risida o'rtoqlashsak, bular yana biz rozi bo'lgudek fikrlarni o'tirib qo'yolmaydi. Ham o'zining turmushidami o'zgartish hosil qilolmaydi. Endi ba'zi misollarga qarab baqsam, o'sha avtorning o'zining turmushidami ilingan misollarni aytib nurg'unki. Hatto ba'zi misollar haqiqatan mening turmushimdagi ba'zi hal qilgan masalalarni yo'rtib bergandek tuyg'u keldim. Buning ichida ba'zi masalalarni qilib beqish kerak. Bundan bo'lganda oila munosabatini hal qilish ahamiyati bor. Endi ikkinchisi farzand tarbiyalashda. Endi nurg'un ota-onalar bolaga talab qo'yamiz, o'zimizga talab qo'yib o'zimizni o'zgartmaymiz. Shuningdek, farzand tarbiyasining negizlik bo'layotgan, ota-onalar hal qilmayotgan masalalarga nisbatan ijtimoiy qiymatiga ega. Shu ota-onalar avval o'zidan boshlab oilada shunday bir xil illiq madaniyat paydo qilgan vaqtda, anandan keyin bizning farzand tarbiyamizning unum bo'lganligini bilib olaydi. Shu oila farzand tarbiyalashda rolini aytdim. Ham uchinchisi shu ijtimoiy munosabat, anandan keyin o'zining bir xil psixik sapasini yuqori ko'tarish, bo'libmi bizning shu markazdan tortib har bir xalq ommasining baxt tuyg'usini oshirishini davotidi. Endi farq cho'ng. Siz hozir qanday shundaq egizpaslik, mayli boylik bo'lsin, mayli o'zidagi huquq, manfaatdan bo'lsin, nurg'un jihat egizpaslik bo'layotgan ahvolda siz boshqalarga mutlaq barobar bo'lib, anandan keyin men baxt tuyg'usiga erishmansak mumkin emas. Shuningdek, o'zingizda bor bo'lgan mablag'dan to'liq foydalanib, qanday baxt tuyg'usiga erishsiz, qanday psixikani sog'lom bo'ladi, bu orqali jamiyatda o'zingizga xos o'rnini qanday egallay olasiz. Mushu jihatlardami nihoyat zo'r ijtimoiy qiymati bor. Har qanday bir odam mayli u qanchalik madaniyat tarbiyasi olgan bo'lishidan qat'iy nazar, o'zini to'liqlash, yangilashni har minut, har sekund to'xtatib qo'ysa, hamon u jamiyat tarafidan shallanadi yoki sapdan tushib qoladi. Endi o'zini to'liqlash va o'zini mukammallashtirishning eng oddiy usuli kitob o'qish va o'qigan kitoblar ustida o'yinlashdir. Qadrli ko'rman do'stlar, bugungi suhbatimiz mishada oxirlashdi. Xayr xo'sh, kelar programmamiz ko'rishayli, omon bo'linglar.